Masalan, sog'misiz, salomatmisiz? Mana shu holatda turibdi. 5 na 7 geldi. Xudo xohlasa, mana shu holatda urib turibmiz. Bu Hazarista, Besha rayonida turibdi, Qo'ng'ishlar taraf. Bu yog'i 2 metr. 2 metr bo'ldi. Xudo xohlasa, bu yog'i 1,5 metr bo'ldi. Ishlab turibdi. Molxonamiz bu. Xudo xohlasa, Yevropa molxonalardan. Xizmat bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasiz. Bu ham bo'lyapti. G'ayratimiz ham shu yerda turibdi. Shu holatda, xudo xohlasa, shu xizmatlardan bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Manzil Hazaris. Ish joyi Hazaris Pitnesh atrofida bo'ladi. Xudo xohlasa. Holatda ishlanib turibdi. Berish o'rniga, eshik o'rniga chetlatib qoldirdilar. Ya kiyib somon yo'rincha kiyib shunchaki o'zlari achchiqmishlardan berdi. Xudo xohlasa, holatda dimoxot ham qo'yiladi. Shamol isda is qo'qlar chiqib turadi-da, molning is qo'qlari chiqib bir tutamay turadi-da. Santi O'tkir media turibdi ichida, Quvonch media. Xayrli eshak xizmati. Tunigani ham oqindan ne deydi uni, yana bu yangi rang bilan ko'p qaytaradi, sovuq qaytaradi. Eshak Hormanglar. Yakira getirdi. Obunachilar layklari bosib bosib beringlar, xonmoni jigarlar ustalarimiz. Xudo xohlasa. Ne, usta. Chiqarib yuribman, Hazaris Pitnak dedim. Aytdingizmi? Hava endi to'g'ri bu kelib turibdi. Yine bu yandan Bag'atdan kelib turibdi. Uzoqlik. Bag'atsa yine uzoqroq to'g'risidan. Ish yerda o'zi ishimiz yetarli-ku. Bozori Xafa bo'lmang deb obunachilardan. Ham layklari bosib bosib beringlar. Like bosing, komment yozing. Obuna bo'linglar. Obuna bo'lsangiz, Ishlar chiqarib boradi. bo'lsangizlar bo'ling, bo'lmasangiz bizlarga farqi yo'q. Bizlar просто keyfini chiqaramiz-ku buni. Bizlarga u qiziq yo'q. Obuna ayollar просто bizlar bir 100 yillardan keyin yurib o'tiramizmi degan niyat buni qarichilikda. Bu boshqa namiz yo'q. Endi eshakchi lislar. Lisin 02 degan aq ba? Tamam. Media. Eshakchi demir zangila. Biyiklik ham bir 8 metr bor o'xshaydi, bering biyiklik ham ha. Tamam. 8 metr bor ekan, bering biyikligi. Endi ichine bir 8 prezep otam sig'sa kerak buni. Xudo xohlasa, yaxshi niyatda solib qo'yinglar. Kiyib somonlari ya yo'rnja kiyiplari bosaman deydilar-ku, xudo xohlasa. Ya bu nelardan, rekalardan, baquvvatidan urdik. Endi ajoyib bo'ldi. Hozir pastga tushib ham bir go'rkasi beramiz.